اقرأي اكملي. مشكلة التوقيمية كي كان جاي دام قد ولم يرد قد كي كيلو دي زوز. كن مقيما ولم يرد لأفعال الاستمرار أمر ولا مصدر ولا ليس ودام غير الماضي. وغير الماضي من هذه الأفعال يعمل عمله ماضي دم باش قسيام مضارع كيب قسيام وش عمل قلو رادي يعني جملة اسمية يعني باش كيب قوش لادي مبتدأ مرفوع خبر ريس منصوب قلو رادي يعني خد شوش قلو رادي يعني كي ما عم بجي خات لدنام بعض دا تام في البول بكلش جي خات لدنام أنا مضارع شكل دا كيسيام تام في المعناص دايم كلش ممكن يعني ماضي بلا مضارع أعمال برخل ممكن مثال مثلا يكون علي مسافرا علي مسافر بولادة وكن مقيما قايم بول كن بوت فعل أمر مبني على السكون فعل ناقص فاعله أنت فاعله دميمس شنده اسم كان يوكي اسم كن أنت ضمير مستتر في محل رفع اسم كان اسم كن ديمس مقيما خبر كان خبر كن منصوب بالفتحة ظاهرة ديمس بعض ده وش أينقص بيروح في الشكل ده كي يعني ده اسم مستتر ضمير بلد ولم يرد لأفعال الاستمرار أمر ولا مصدر عليك ما عم بدوام في اللار ما دام ما فتئ ما زال ما برح ما زال ما انفك ما دام بلانا فقط وش ماضي شكل كلاده و مصدر و امر يام كميده مصدر ام كميده امر ام كميده ما عم اگر من به این فکر کنه یه فکر کو بوب کلش من کلی که اون ده آلده ده ما که میده او من به من فکر که کر میده اینان دوام فیل و ناقص فیل بولب کلش او چون اینا ماشه ما نفی بلن این فکر که گم بولش کری برخلا ده یه فکر کو که بخواسه اون ده بونگه علاقه سی او باشقه بو باشقه او کر میده بو دوام في اللارمزانة مضارع يم كميد مستر يم وامر يم كميد فقط ماضي شكل ده كلاد وأوشان دقنا دوام لينا بلدرد ليس داما نيم ماضي دم باشقس كميد وبولان يم ماضي دم باشقس يوغم امر يم يوغ فقط شو ماضي شكل ده كلاد بولا ناقص فيل Bula hiç kaçan tamam bu mide. Bunu bundan başka şekli ki miydi? Size adaştır mıydı? Yani fakat şu şekilde gelir. وكثيرا ما تزاد الباء في خبر ليس كتاب المدينة ده سلبلان وتومديك بالمما قيس جروف بلان ليس أنا أتكلم مزدة ليس أنا خبرة إكي خل كلش ممكن منصوب بول بام كيس بولادة لكن بي بلان كل أب كيس أصلا حرف جار اسم مجرور بولادة نا قيس بر منصوب ده اسم منصوب مده خبر منصوب مده كوبش لي وش أنا أدشتر هذا أدشتر جنن كورة ليس أنا خبرنا بي بلان مثلا علي مسافرون كان علي مسافرا ليس كيس ليس علي مسافرا دسيجان بولاد ليس علي بمسافرين دب بي بلان يتسيجان بولاد لكي استعمال دوش بي بلان يتش كين ترقليا وشو أصارا چونكي حرف جردن كين فقط برخالك تبولاد اسم مجرور بولاد Ko'pincha b zoida keladi va bunda harf jar ism majrur demaymiz o'shanda b ni zoida deb aytamiz chunki nimaga zoida deb aytamiz bu harf jardagi to'g'ri yonidagini majrur qilyapti lekin harf jar ma'nosi yo'qda ma'no o'sha ma'noda kelmagan u yerda ali musofir bilan emas
degan ma'nosi ali musofir emas, u yerda bina hech qanaqa ma'noda ta'siri yo'q, shuning uchun ham zoida deb etiladi. Ya'ni ma'no yo'q, bina ma'nosini bermaymiz. Shuning uchun ham demak, masalan aliyun alaysallohu bikafin abdahda anikun mashoyat kimdir so'ragan edi anaqa ma'nosini noto'g'ri tushunib qolishgan, chunki o'sha mana shu grammatikani bilish shuning uchun baribir muhimda birinchi o'rinda. Bitta ayolda tushunibdilar mana shuni, Alloh bandasiga kifoya emas deb tushunib emas emasmi, ni ham uni ham kifoya qilmaydimi deganda noto'g'ri tushunibdilarda. Bu yerda unaqa ma'noda emas, Alloh bandasiga kifoya qilmaydimi, bu yerda javob talab qilinmaydigan savol ham balog'atda ham baribir o'sha to'liq o'qilganda tushuniladi. Bu balog'atga o'zi xos misol. Masalan bu shunaqa savollar bo'ladi, uni javobi shubhasiz savol berilgan tarzdan teskarisi, ya'ni bu degani bu savoldan ma'no Alloh bandasiga kifoya deganida o'zi. Mana mana shu yerda bikafin, demak lafzul jalal ismu laysa marfu bo'ladi va bikafin bi harfun zaid, bikafinni ikkalasini demak shift jumla fi mahalli nasb xabaru laysa deb aytiladi. Bini hech qanaqa ma'nosi yo'q, shunaqa shaklda ko'p keladi iste'molda ham. موضوع تالي خبر إن وأخواتها إن ينا إن ونشري لنا خبر الموضع السادس من مواضع رفع الأسماء موضع خبر إن وأخواتها اسم لنا مرفوع بولش أورن لنا ألتنش أورن إننا xabari inna va uni sheriklarini xabari marfu bo'ladi. Iqroi ustozi Hanifa. Va tadkhulu alal mubtada'i val xabari inna fatansibul avvala va yusamma ismaha va tarfa'u saniya va yusamma xabaraha va nahvu inna aliyan musafirun va mislu inna anna va ka'anna va lakinna va layta va la'alla va la nahvu alimtu anna aliyan musafirun va ka'anna aliyan musafirun va halumma jarron. Yana jumla ismiyaga, ya'ni mubtado va xabarni boshiga inna ham kelib qo'shiladi. Mubtado va xabarni oldiga inna ham keladi va birinchisini, endi inna birinchisini mansub qiladi, ya'ni mubtadoni va innani ismi deb ataladi. Ikkinchisini esa marfu qiladi, ya'ni rafligicha qolaveradi degani. Rafligicha qoladi, marfu qiladi degani, o'zi marfu bo'ladi-yu xabar. Va xabaru inna deb ataladi. Bunga misol albatta Ali musofirdir. Va inna kabidir, inna xuddi innadakadir, ya'ni innani amalini qiladi. Innadaka, anna, ka'anna, inna bilan annani ma'nosi bir xil. Ka'anna lit tashbih, o'xshatish uchun, xuddinki, go'yoki degan ma'noda, lakinni lil hasr chegaralash, ajratish uchun bir narsa, lekin deb u narsadan ajratib olish uchun lekin ishlatiladi. Layta littamani la'alla littaroji, layta orzu la'alla umid uchun, orzu umidni bildirish uchun ishlatiladigan harflar. La li nafiyatul jins, bu tigila anu biz ishlatiladigan naam la yoki mudora fe'lini oldiga kelib qo'shiladigan, masalan yaktubu yozyapti, la yaktubu yozmayapti, u la emas, bu la boshqa, la nafiyatul jins. Masalan jins degani unaqa jins emas, o'zbek tilidagi jins emas. Masalan bir narsa kitob ishlatildi, umuman kitob
cinsi nəzərdə tutuladı. Ama bütün bor kitap degen narsa. O şey kitap sözünü aldı. La kepkose. Ve la kitaben. O şey de kitabı mansub kılamız. Nemege la mabı nafiyatul cins. Mesela hal hal daraste, hal qara'te dersek dese lam adrus okumadım. Yoki lam akra. Vela satran yoki vela kitaban. Bitti qatora o'qimadim, bitti kitoba o'qimadim. İşte, aynan qaysidir kitobni nazarda tutmayapti yoki aynan bir nimanidir yozug'ini nazarda tutmayapti. Umuman bitti qatoram umuman umumiy ma'noda ishlatiladigan so'zlanidan oldin keladi va ana shu holatda ladan keyingi. O'sha umumiy ma'noda o'zini, turini, jins deganda turri tushuninglar, hozir esimga tushdi, bo'y eslamayaptim. Tur, la nafiyatul jins, ya'ni o'zidan keyin kelgan so'z umuman o'sha turdagi so'zlarni bildirib kelgan so'zdan oldin kelsa, ana o'sha so'z mansub bo'ladi. Hozir bunga Qur'onda misol juda ko'p lekin. Mashal la nafiyatul jinski. Ali Jakubimiz ham ish qilib bordi, uchraydi. Alimtu anna aliyan musafirun. Ali musafir ekanligini bildim. Bu yerda annani nimaga biz albatta deb tarjima qilmadik. O'zi anna bilan innani farqi nima? Inna gapi boshida keladi, anna ko'pincha gapi o'rtasida keladi. Ikkalovi ham albatta degan ma'noni bildiradi. Lekin innadan farqli o'laroq, farqli ravishda anna gapi o'rtasida kelganligi uchun o'zidan keyingi ma'noni bir nima deb o'shani xabarini berib kelyapti-da, ya'ni shunaqa ekan yoki ko'pincha shunaqa ma'noda tarjima qilinadi bu. O'zi kitob o'qilgan sari mana shu ma'nosi tushunilaveradi. Masalan, qola ustazi anna dars la yakun. Ustozim bu dars bo'lmasligini aytdi. Bu yerda annani umuman masalan dars bo'lmasligini aytdi. Albatta dars bo'lmaydi aytdi deb tarjima qila olmaymiz. Dars bo'lmasligini aytdi. Gap ichiga bu aralashib ketadi va o'zidan keyingi ma'noni o'zidan oldingi gapga ulash uchun foydalaniladi. Shunaqa ma'no shu narsa shunga bog'liq ekanligini bildirib keladi. O'zi ko'p o'qilurganda tushuniladi deb bu annani. Lekin ko'pincha shunaqa. Masalan, bu yerda Ali musofir ekanligini bildim. Alini musofirligini bildim. Shu ma'noda ishlatilyapti. Ka anna aliyan musafirun. Ali xuddi musofirdek. Bu yerda mana tashbih o'zining ma'nosida keldi ka anna. Va hal majrun. Bu yerda misol bergani ismu anna ismu ka anna mansub bo'lganiga misol tariqasida keltirdi va xuddi shunaqa qolgan innani sheriklarida ham ismi mansub bo'ladi. Mana endi hozir men bilaga ham misol keladi inshaalloh. Kimga kelaydi? Limanid davr man yaqro. Mana. Yaqro ey ustazi. Wa inna للتوكيد وكأن للتشبيه ولكن للاستدراك وليت للتمني ولعل للترقب ولا لنفي الجنس هاتكي تشوقي يكفي إن أن للتوكيد إن دب خمس نمان وسنة aytib chiqadi ta'kidlash uchun, lekin hozir ko'rganimizdek har doim ham ta'kid albatta ma'nosida kelavermaydi. Inna albatta ma'nosida keladi, lekin anna har doim ham unaqa bo'lavermaydi. Qaytanga ko'pincha u to'g'ri o'sha ta'kid ma'nosi bor, lekin o'zbek tilida albatta deb tarjima qilinmaydi-da. Ka anna lit tashbih o'xshatish uchun, lekin lil istidrok bir nimani istidrok yetkazish degan ma'noni bildiradi. Bu yerdagi yetkazish degandan murod nima? Masalan, ma'noni oxiriga yetkazishdi. Bir narsa ligini ma'lumot berdi.
lekin yana ham to'liqroq sharhlash uchun ana o'sha istidrok, o'zi idrok qildingmi degan so'z bor-ku, ana o'sha mana shu istidrokdan olingan arab tilidan, ya'ni oxirgacha tushundingmi, yetib bordimi degan ma'noni bildiradi. O'zi masalan al-jawu mumtir, havo o'zi yomg'ir yog'yapti, lakinnal ashjar jamila, lekin daraxtlar chiroyli, ba'bir yomg'ir bo'lib, masalan yomg'ir yo'q, o'zi yomg'ir yog'ib yotibdi hamma yoqda suv, lekin daraxtlar chiroyli. O'shani yana ham ma'noni tushuntirish uchun, yana ham o'sha vaziyatda o'sha manzarani yana ham tasvirlab berish uchun, yetkazib olborish uchun lakinni ishlatiladi. Ko'pincha o'sha ma'noni to'liqroq tushuntirish uchun o'sha narsa istidrok deb ataladi. Layta littamanni orzu la'alla taraqqub debdi, litaroji ham deb ataladi, roja so'zidan olingan. Umid, umid qilamanki, masalan umid qilish ma'nosida ishlatiladi bu la'alla ko'pincha. Layta bilan la'allani farqi o'zi orzu umid deganda biz bitta narsa tushunamiz, lekin arab tilida ikkalovini farqi bor. Layta amalga oshishi qiyin bo'lgan narsalarni orzu qilganda layta deb aytiladi, layta ishlatiladi, la'alla bo'lishi mumkin bo'lgan umidlarda, umid qilamanki shunaqa bo'ladi degan ma'noda la'alla ishlatiladi. La linafil jins, ya'ni linafil jinsi boya aytdim, bir turni nafi qilish uchun, ya'ni bir narsani turini umuman o'sha o'sha narsani hech qanaqa turidan nazarda tutilmayotganini bildirish uchun ishlatilgan la dan keyin turgan ism mansub bo'ladi. Bunga ham masalan misol kelganda hozir tushunasizlar. Boyiga men aytgan misollar, masalan lam aqro yoki lam adrus, wala satron wala kitaban, degan xuddi shu oson, eng ham oson misol. Masalan dars qilmadim, bitta satr ham o'qimadim, bitta kitob ham deganda mansub bo'ldi, o'shanda la nafil jins ishlatildi. Tuftahu iqroi ozoda. Va tuftahu inna idha uwilat ma'a ma'mulayha bi masdarin kama idha waqa'at fi mawdi'i al-fa'ili innahu yasurruni annaka mujtahidun aw na'ib al-fa'ili innahu sa'id billah قل أوهي إلي أنه استمع نفر أو المفعول به أنه أود أنك مخلص أو بعد الجار أنه أعطيته لأنه مستحق. تمام يكفي حتى هنا. Xo'p, inna qachon anna bo'lib keladi? O'zi ikkalovi bitta ma'noda dedi. O'shaning uchun annani innani bitta hisoblayapti-da, tuftahu deb fathalanadi, anna bo'ladi deb aytyapti. Annani innadan ajratmayapti, ikkalovini bitta deb aytyapti-da. Qachon fathalanadi? Qachonki ida u ilat ma'mulayha bi masdarin. Agar ma'mulayha, ma'mulayni, ma'mulani ikkilikdan olindi, izofa bo'lganligi uchun nun hazf qilindi, ma'a kelganligi uchun, majrur bo'lganligi uchun ya keldi alif nunligi. O'zini ikki ma'muli, ya'ni qo'l, o'zi ma'mul degani qo'l ostida ishlaydigani, buni amali ta'sir qiladigan yonidagi ikkita ismni aytyapti-da, mana shu ikkalovi ma'mula, ma'mula inna yoki ma'mula anna. Amal qiluvchilari inna yoki anna umuman uni sheriklarini amali, ya'ni ta'siri o'tadiganlar, ta'siri o'tuvchi ikki ism. Mana shu ikkalovi nazarda tutilyapti. O'zini ma'mullari bilan masdar ma'nosiga ta'vil qilinganda masdar muavval, ya'ni masdar ma'nosini bildirib kelganda nima bo'lar ekan? Bular o'sha inna, anna bo'lib kelish kerak bo'lar ekan. Buni oddiy sodda qilib aytganda, buning uchun o'zini ma'mullari bilan ikkita ismi bilan yonidagi ikkita ism bilan masdar ma'noda kelishi uchun innadan oldin bitta so'z kelishi kerak. Shunda inna qilmaymiz, anna qilib fathali qilamiz.
ya'ni oldida so'z kelgandan keyin gapni уже o'rtasida turib qoladi-yu, gapni boshida kelmaydi. O'shaning uchun ham bizga ustozlar eng birinchi alomati, eng birinchi topishi, ya'ni harakat qo'yishi usuli innami, annami oldida so'z bo'lsa, anna qilasiz. Agar gapni boshida kelsa, inna qilasiz deb aytishgan. Lekin buni sababini aytibdi. Sababi yonidagi ikkita ismi bilan hammasi masdar ma'nosiga ta'vil qilinganda, ya'ni masdar ma'nosi berilganda, u vilat degani ta'vil qilinganda degani, ya'ni o'sha ma'no berilganda. Kama iza waqa'at fi mawdi', yana qanaqa o'rinlarda turib qolganda, fa'il o'rnida turganda, o'sha o'zini ikkita ismi va xabar bilan fa'il o'rnida turganda, masalan, yasurruni annaka mujtahidun. Seni mujtahidliging meni xursand qiladi. Yasurruni bu yerda mamnunul viqoya, bu yaul mutakallimni nasb o'rnida turishi uchun fe'ldan keyin o'zi yolg'iz o'zi kela olmaydi-da. Nasb bo'lib kelgan domir, ya'ni mansub domir bo'lib kelishi uchun yaul mutakallimni fe'l bilan nunul viqoya o'riydi. Ula beradi. Bu yerda yasurruni, mana bu yaul mutakallim domir mansub domir bo'ladi. Ya'ni maf'ulun bihi de meni xursand qiladi. Nima xursand qiladi? Mana bu yasuruni fa'ili kim? Annaka mujtahidun. Buni o'zi xursand qilmaydi. Prosta tak shunchaki sen meni xursand qilmasan demoqchi emas. Sani tirishqoqliging meni xursand qiladi. Seni aynan mana bu kaful muhatob antani o'zimiz uni tirishqoqligi hammasi birgalikda anna ismi mana bu domir muttasil mabni alal fath fi mahalli nasb ismu anna mujtahidun xabaru anna demak anna ismi va xabari bilan bu yerda jumla ismiya fi mahalli raf xabaru fa'ilu yasurru yasurruni fa'ili mana mana shu anna ismi va xabari bilan jumla ismiya hammasi fa'il bo'ldi. Yasuruni fa'ili. Mana ustozlar aytganimizni aytganlaridagi gapni o'rtasida keldimi, anna bo'ladi. Lekin buni sababi bu fa'il bo'lib keldi. O'sha fa'il bo'lganligi uchun inna qilmasdan fathali qilib anna qilib o'qish kerak bo'ladi. Yoki noib fa'il bo'lib kelganda, masalan, menga vahiy qilindi. Nafarun minal jin. Jinlardan bir nafari quloq tutganligi menga vahiy qilindi. Menga vahiy qilindi. Demak, uhiya deb ayt ey Muhammad. Uhiya fi'lun madin mabni lil majhul. Ilayya harfu jar, ism majrur, mutaalliq bi fi'l madin mabni lil majhul. Uhiya ga mutaalliq. Lekin buni noib fa'ili annahu istama'a nafar. Utta ha'ul g'oib domir muttasil mabni ala dom fi mahalli nasb ismu anna istama'a fi'lun madin mabni ala al-fath nafarun fa'il. Istama'a fa'il bo'ladi jumla fi'liya fi mahalli raf khabaru anna jumla ismiya fa'il naibul fa'ili uhiyana naibu fa'ili bo'ladi. Chunki menga vahiy qilindi, nima vahiy qilindi? Jinlardan bir guruhi quloq solgani menga vahiy qilindi. Mana mana shu gapni o'zi maf'ul naibu fa'il bo'ldi. Shu narsa vahiy qilingan. Naibu fa'il. Avil maf'ul bihi yoki maf'ulun bihi o'rnida turganda ham fathali qilib anna deb aytiladi. Avaddu annaka muxlis. Seni muxlis deb umid qilaman. Avaddu o'zi shu umid qilaman deb tarjima qilinadi. Mavadda ma'nosida ham ko'p ishlatiladi. Hozir avaddu'ni to'liq ma'nosini aytib beraman. Bu umid qilaman deb ishlatiladi. O'zi ko'pincha lekin boshqa ma'nolari ham bor. Ə
prostatak umid qilishmas shunaqa bo'lishini xohlash xohish bilan umid qilish o'sha mo'jamda mana ani kuni masalan mana mamda agar ko'rgan bo'lsanglar kanalda tashadim oddiy keldi fe'li mana har xil ma'noda ishlatiladi uzoq joydan kelsa boshqa fe'l ishlatiladi xuddi shunaqa boyagidek masalan orzu umidni bildirganda aynan o'sha harflarni qo'ymaymiz uni boshqa sinonimlari ham bor masalan mana bu avaddu ham umid qilaman lekin buni ulardan farqi shunaqa bo'lishini xohlab я бы хотела deydiyu rus tilida я надеюсь san muxlis bo'lasan deb umid qilaman ya'ni shunaqa bo'lishini xohlash bilan xohlab umid qilyapti arju deb ham ishlatiladi arju ham ishlatiladi xuddi shu ma'noda я бы man xohlardimki san muxlis bo'lishingni xohlardim degan ma'noda o'zbek tilida mana shunaqa ma'noda ishlatsa tarjima qilsa ma'noni to'liq bildiradi seni muxlis bo'lishingni просто xohlardim masalan xohlab umid qilyaptida uni xohlaymanki san muxlis bo'lgin deb u amr ma'nosida xohlash emas muxlis bo'lishingni xohlab umid qilgan bo'lardim degan ma'noda demak bu ham umid ham xohish bilan birga umid qilishni bildiradigan fe'l mana bu yerda demak mana shu avaddu fe'l mudori avaddu ana u foili уже bor annaka ismi xabari bilan jumla ismiya fi mahalli nasb maf'ulun bihi bo'ladi maf'ul bih o'rnida turganda ham anna ismi xabari bilan anna bo'lib fathali o'qiladi inna bo'lmaydi lekin o'sha bizani ustozlar oson tushuntirgani hammasi e'tibor bersanglar hammasida o'sha birinchi o'rinda o'sha shart gapni o'rtasida kelganda o'zi gapni o'rtasida faqat shu ma'nolarda keladida yoki jardan keyin kelganda ham jumla ismiya bo'lib ism majrur fi mahalli jar bo'ladi jar o'rnida turgan jumla ismiya bo'ladi masalan a'toytuhu li annahu mustahiqqun unga berdim chunki u haqli annahu mustahiq buni уже e'robini boyadan beri aytganim uchun manimcha o'zi oldin ham o'tganmiz bilasizlar aytib o'tirmayapman ismi xabari bilan deb aytib ketyapman anna ismi xabari bilan jumla ismiya fi mahalli jar ism majrur li harfu jar o'shani ism majruri bo'ldi atoytuhu bu yerda уже foil ham bor mafulun bihi ham bor ha ul g'oib bu harfu jar ism inna ma ismiha va xabariha fi mahalli jar anna ma ismiha va xabariha fi mahalli jar ism majrur bo'ldi iqroi ustozim يسرني اجتهادك أبغي إلي استماع نفر أود إخلاصك أعطيته لاستحقاقه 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 اقرأي اقرأي حتى وقوري وقوري ما تكسر إذا وقعت صدر جملة ولم تؤول بمصدر كما إذا وقعت في ابتداء الكلام في ابتداء الكلام أولا وري في ابتداء الكلام نحو أستغفر بالله إنا فتحنا لك فتحا فتحا مبينا أو بعد على نحو على إن أولياء الله لا خوف عليهم أو حكيت بالقول نحو قال إني عبد الله بولد يكفي حتى هنا نرجس نمكورك لا بأس xo'p endi boya xuddi o'sha biza aytgan ma'nolarni pastda aytgan ekan qaramaganimiz uchun
المجامز أي يسرني اجتهادك سينت رشقق لي معنى حرمات قل هذا من يسرني نا اجتهادك من أن سزت وقت اجتهاد وتفايل وخي إلى يستماع نفر من بخي قلند حرف جار اسم مجرور من متعلق ولده وحيا نائب فايل استماع وات أن سزت بروت ده خد دوب زيت كمان ولا أود إخلاصك سين خلاصين خخلب أميت قلمان خلاص لبولشين يعني أمي تقلما أعطيته لاستحقاقه وحق لبولجان لجو تشونجي بيردم وبايجي وش ترجمة جمعنا لامس وتكسر إذا وقعت صدر جملة ولم تؤول بمصر إن ده بعض ده جاب بورتست ترجم بوسيم كسر لبولب إنك يلورده لكن مصدر معناه بيرلميده بونجا مثال خد إنكي في ابتداء الكلام خد جاب ما باش ده ترجندك مصدر معناه برميده وش اسمه وخبره اوزن معناه ده كلوره ده خد جاب باش ده كي جنده مثلا جاب باش ده كي جنده اوزن اسمه وخبره بلا معناه بلدره ده البتة معناه ده مصدر معناه برميده وكي باشق فايل نائب فايل معناه برميده إنا فتحنا لك فتحة مبينة البتة بس بوتة من أوزن مع ناس تكيل ده البتة بس فتحنا فتح قلديك سنج فتح بيرديك أوش بيرديك سنج كتة فتحنا يعني غالبانا سنج بيرديك ديگه معنى ده بوتة إنا أنا إنا بولي بامتة ألف كي جانا إيش ده إنا بار و إنا جا نحن قشلسة إنا بولادة إنا جا أنا قشلسة إني بولادة بنا ضمير لبلان قشلشة بار قنا قبولشة أولدن أوتو ديك ما أولدن كتاب لدى أوتكام بوسي كري دمي إنا نحن بلان قشلسة إنا بولادة وشند نحن اسمه إنا بولادة فتحنا فتح فعل ماض مبني على السكون لاتصاله بناء الفاعلين ناء الفاعلين ضمير متصل فاعل مبني على السكون في محل رفع فاعل لك حرف جر اسم مجرور متعلقان بفعل فتحنا فتحا مفعول به منصوب بالفتحة ظاهرة مبينا صفة وصفة يتبع لموصوف في الإعراب إعراب ده إرجش كان يشوف ويا مبينا منصوب ده مفعول به كبا بود جملة فعلية في محل رفع خبره إن البت بس سينجا كتة فتح نا كتة غلبة نا بيردك أوتش بيردك يعني غلبة بيردك دي يعني معناه ده وتوزن معناه استكية gap boshidagi esa o'zini ma'nosida keladi, mastar ma'nosi berilmaydi va kasrali qilinadi. Au ba'da ala. Ala tanbih uchun keladigan ala lit tanbih deb bu harf. Tanbih uchun ishlatiladigan harf bu. Mana shu tanbih alasidan keyin turganda ham inna holida turadi va o'zini o'sha ta'kid ma'nosida ismi xabari bilan ta'kid ma'nosini bildirib keladi. Buni aniq tarjimasi آگاه بولین لرکی الله نین دوست لره او لرگه قرقن چی اختر یعنی الله نه دوست لره قرق میده اولده قرقنچ با میده اولده خوف یوخ الله دن باشقه دن قرق میده باشقه ایش نمه دن قرق میده ده یعنی اولده قرقنچ با میده ده یعنی البته الله نین دوست لره او لرده منه من بده لا خوفون علیهم یا بول لا نافیه تو جنس مس اولارده بوشون چکی لا نافیه جنس مس لا نافیه نه اوزه اولارده قرقنچ یوختر چونکی جنس بولا میده بابر قرقنچ بار الله تا مگن قرقنچ بار کن اوشان چون بو نافیه تو جنس مس اگر هیچ خانه که قرقنچ معنان اتماق چه بوسه لا نافیه تو جنس کرش کری بولارده و بو منصوب بولش کری بولن لا خوفن بولارده بوده اتماعش بگنه اولیاء اسمو این منصوب بالفتح ظاهره و مضاف لفظ الجلال مضاف الیه مجرور بالکسره
كيجن لا خوف لا حرف نافي دبشن تشكي أوزا حرف لا محل لها من الإعراب حرف لنا إعراب تقور نيوغ خوف خبر إن بولادة عليكم حرف جر اسم مجرور يوكي قال بلا حكي ويقلن يندى مقول القول دباتلادة خد مفعول به جوشب مقول القول ببكي يندى إن ببترورد يعني شنقة ديدي مثلا قال إني عبد الله البت من الله قل من ديدي دب قال دانكي قال ديدي ديانك وشنانكي انكسا مقول القول دباتلا دبو مقول القول ديانا هر دائم قال دانكي مقول القول بوغان بيتي جاب كيلادي U o'zi alohida bitta gap hisoblanadi. O'shaning uchun bu ham bitta gapi boshida turibdi. Shuning uchun innali kasrali boshlanadi. Kasrali bo'lib turaveradi. Awaqat sodral jumlatil haliya yoki jumla haliyani o'rtasida turgan bo'lsa. A, buni o'qimadi hech kim. Iqroiy ustoz Hanifa. أو وقعت صدر الجملة الحالية نحو قهر علي الأعداء وإنه منفرد ويجوز كل من الفتح والكسر إذا صح الاعتباران اعتباران كما إذا وقعت بعد الفاء الواقعة في جواب الشرط نحو من يستقيم فإنه ينجح. يوكي جملة حالية نا أرتست ترجان ديام كسر علي بولب كلادة مثلا بونجا مثال قهر علي الأعداء وإنه منفرد علي يغز أوز bo'lsa ham vaholanki o'zi jumla haliya vavdan keyin kelgan jumla ismiya haliya holatni bildiruvchi jumla hisoblanadida o'zi bitta o'zi bo'lib turib o'zi yolg'iz yakka bo'la turib yakka holda Ali dushmanlarga qahr qildi gapni tushundinglarmi va o'zi Ali bitta o'zi yolg'iz bir o'zi bo'lib turib dushmanlarga qahr qildi ya'ni qahrini ko'rsata oldi ya'ni qo'rqmadi demoqchida bir o'zi bo'lib turib bu dushmanlarga qahr qildi bu yerda vav haliya holatni bildiruvchi vav bundan keyin kelgan jumla ismiya bo'ladimi fe'liya jumla ismiya bo'ladimi fe'liya bo'ladimi holat jumla haliya deb ataladi ya'ni holatni bildirish uchun kelgan jumla deb ataladi ana shu holatda ham kasrali kelish kerak bo'ladi kasrali etamiz ya'ni fathali etmaymiz annahu demaymiz vav haliyadan keyin kelganda ham bu chunki o'zi bu ham yeng bu alohida jumlada bu o'shaning uchun ham o'sha alohida jumlani boshida turganligi uchun kasrali turadi o'zi bir o'zi bo'lgan holda dushmanlarga qahr qildi va yajuzu kullun fatha ham kasra ham qachon joiz bo'ladi qachon fathali ham kasrali ham aytsak bo'ladi o'ylamasdan ko'zimizni yumib anna ham inna ham desak bo'ladi ikkala e'tiborlar ham to'g'ri bo'lganda ikkala e'tiborlar ham to'g'ri bo'lganda masalan ham foil yoki maf'ulun bih yoki noib foil ma'nosida ham keldi ham qoladan keyin keldi ikkala holatga mos tushursa inna qilsangiz ham bo'ladi anna qilsangiz ham bo'ladi masalan bunga misol kama iza vaqat ba'da al fa'il vaqiati fi javobi shart javobi shartda turib qolgan vaqia degan turib qolgan degan javobi shartda turib qolgan fa'dan keyin